ustoz ali roziyallohu anhu to'qqiz yuz ellik kilo bo'lgan haybar qal'asini eshigini olib qalqondek ko'tarib jang qilgani sahihmi deb so'rabdilar bismillah vassalotu vassalam ala rasulilloh mana bu qissa ayrim siyrat kitoblarida kelgan ibn ishoq o'zini siyratida abu rofiyadan rivoyat qilingan rivoyatda keltiradilarki ali roziyallohu anhu haybar qal'asini eshigini ko'tarib haybar g'azoti bo'lgan kuni jang qildi va mana shu eshikni yettitamiz ko'tardik men sakkizinchimiz edi yani de. deydi ya'ni sakkiztamiz bo'lib turib ko'tardikda va ko'tara olmadik deydi ya'ni ko'tarishga harakat qildik lekin ko'tara olmadik deydi mana bu rivoyat haqiqatdan kelgan biroq mana bu rivoyatni aksar ulamolar sahih rivoyat emas deydi masalan muhaddis ulamolardan imom zahabiy rohimaulloh yoki ibn kasir rohimullohlar mana bu buyuk muhaddis ulamolar ikkala ulamo ham mana uh, bu ulamolar bu hadisni sahih emas degan ibn kasir ibnkairhh zaif deb atagan uh, imom zahabiyea mana bu rivoyatda bitta odam tushib qolgan deb aytgan ya'ni o'rtada naql qilgan odam tushib qolgan deb aytganlar va aksar ulamolar mana bu qissani sahih emas deydi nimaga chunki haybar qal'asi bu bitta qal'a bo'lmagan haybar bir shahar bo'lgan va bu shaharda bir qancha qal'alar bo'lgan ya'ni bir qancha uh, husun deyiladi ya'ni bir qancha qal'alar bo'lgan ya'ni atrofi devor bilan o'ralingan bitta qal'a bo'lmagan ya'ni bitta eshikli qal'a bo'lmagan balki u joyda bir qancha qal'alar bo'lgan shundan kelib chiqib turib uh, ayrim ulamolar mana bu rivoyat sahihy emas deydi lekin bundan bilinmaydiki ali roziyallohu anhu shijoatli emas bo'lgan degan narsa bilinmaydi balki ali roziyallohu anhuni shijoati va quvvati haqida sahih va sobit bo'lgan rivoyatlar uh, juda ham ko'p demak ya'ni xulosa shuki ya'ni mana bu rivoyatni sahihligi borasida ulamolar bir qancha so'zlarda aytgan aksar ulamolar mana bu rivoyatni sahihmas deganlar vallohu alam